men ko'proq stressga ko'p tushib qolaman, depressiyaga. Inogda syomka ko'p bo'lib ketadi, inogda bo'lmay qoladi. Постоянно ish emas-ku. O'sha paytda nima syomkaga chaqirishmayapti ekan deb o'zimni ayblash boshlayman-da. Adak unaqa qiyin joy yo'q. Men o'zim qachonlardir orzu qilgan, o'zim xohlagan joydaman. Eng katta qiyinchilik kiyim masalasi bo'lgan. Proyekt ko'p, kiyimlar bir xil bo'lib ketyapti. Kiyim olishga vaqt bo'lmay qoldi orada. Men xohlagan kiyimlar yo'q-da. Syomkaga kiyishga o'zi hamma aktrisaga men shu kiyim masalasi qanaqa sizda dedi. Kiyim yetkazib bo'lmaydi syomkaga deydi. So'rab ko'ring, любой aktrisadan shunaqa deydi. Shu menda unaqa katastrofa muammo bo'lmasin ham. Boshida juda ko'p kastingga, millionta kastingga ham yurmaganman. Bitta kastingga borganman, rejissyor gapi yoqmagan menga. Yoqmaydigan gap qilgan. O'shanda men yo'q deganman, san'atkor bo'lmayman deganman, va bir ichimda nimadir qo'ymagan. Keyin shu iqrorga kasting bo'lgan. O'shanga borganman. O'shandan tanlab olishgan. Jo'naqa san'atga kirib kelishim ham kimlardir aytadi-yu, men millionta kastingga borganman. Unaqa qiyin bo'lmagan, bilmayman, balki omad, taqdir peshona deydi-yu. Oson qiyinchiliksiz kirganman. No? Boshida kirishib ketish, rol ijro qilish qiyin bo'ldi. O'rganib ketdim. Men tez ko'nikaman. Jo'naqa hali qiyinchilik san'at ichida ko'rmadim. Men kimdirlar sahnaga chiqishdan oldin nimadirlar qilib qo'yadi kiyimiga, yoki orqasidan nimadir ish qiladi. Unaqa bo'lmadi, Xudoga shukr.